hammaga yo'l berib, o'nga yurish mumkin. Lekin yo'l ikki qator. Mana bizda shunchalik joy bor. Qo'shimcha yo'l qilish kerak edi. Hammaga yo'l berib, keyin o'nga burilish bu qaysi holatlarda qulay? Qachonki yo'l 3 qator bo'lsa, 4 qator bo'lsa unda qulay. Lekin biz ko'ryapmizki, bu yo'l 2 qator. O'zi yo'l 2 qator bo'lsa, bittasi chapga ketmoqchi, bittasi to'g'riga ketmoqchi. Demak, hammaga yo'l berishni bu yerda umuman imkoni yo'q. Shuning uchun buni yechimi mana shu yerdan biz yo'l olishimiz kerak. Yo'l chiqib, yo'qdan yo'l qilinadigan bo'lsa, qo'shimcha kelib ana u bemalol shunda demak bu yerdagi tirbandlikni oldini olamiz. Hammaga yo'l berib o'nga burilish mumkin. Ko'ryapmizki, u yoqdagi mashinalarning qatnovi ko'p. Shuning uchun u mashinalarga xalaqit bermaslik uchun mana shu yerda ham xuddi shunaqa narsani yaratsa bo'ladi mana. Bu endi mendan sizga taklif, bu haydovchilarga ham qulay bo'ladi hamda mana shu yo'ldagi biz tirbandlikni oldini olamiz. Chapga qayrilyapti mashina. Oldida qancha mashinani o'tkazish kerak u? Hozir agar mana bu yerlar keng bo'ladigan bo'lganda, uni oldidan kelayotgan mashina bunga xalaqit qilmagan bo'lardi va bu yerda tirbandlik ham bo'lmagan bo'lardi. Bir safar mana shu yo'ldan o'tganimda mana e'tiborimni tortadigan bir holat bor. Hozir mana buni yechimi ham bor aslida. Biz ko'rsataman. Qarang, hozir buni yechimini ko'rsataman. Endi inobatga olasiz degan umiddaman bu taklifni. Shu taklif agar inobatga olinsa, ko'pchilikda mana shu yo'ldagi tirbandligiga yechim topiladi. Mana shu yo'l hozir biz mana hali obed vaqti bo'lyapti. Bu yer ertalab va kechqurun kasbiy paytlarida bu yo'ldan yurib bo'lmaydi. Bu yo'lda mashinalar qatnovi juda ko'p. Nima uchun bu yo'lda tirbandlik bo'lyapti? Hozir menga tushunmayapman. Qarang, mana e'tiborimni tortgan tarafi to'xtalmoqchi bo'lgan holat. Bu mana yo'ldan mashinalar kelyapti, ko'ryapmiz. Mana oldimizda Man Service, bu yoqda bolalar musiqa maktabi. Oldimizga yursak to'g'ri yuramiz, chapga kirsak o'sha o'rganish shoshilinch tibbiyot markaziga boramiz. Qarang, mana aytmoqchi bo'lganim, mana yo'l, mashinalar hozir turibdi. Bu yoqda belgi ham bor. Hammaga yo'l berib o'nga yurish mumkin. Lekin yo'l ikki qator. Kimdir to'g'riga ketadi, kimdir chapga buriladi. Endi mana bizda shunchalik joy bor yerda yo'l mana. O'nga ketadiganlar uchun mana shu yerdan yo'lni qo'shimcha qarmashka deymiz biz tilimizda. Qo'shimcha yo'l qilish kerak edi. Bundan aylanib bu ko'chaga ketadigan shu ko'chaga kirib ketish kerak. Bu hammaga yo'l berib, keyin o'nga burilish bu qaysi holatlarda qulay? Qachonki yo'l 3 qator bo'lsa, 4 qator bo'lsa unda qulay. Lekin biz ko'ryapmizki, bu yo'l 2 qator. Mashinalar qatnovi esa bu yerda ko'p. Shuning uchun buni yechimi mana shu yerdan biz yo'l olishimiz kerak. Yo'l chiqib, bu ko'chaga ulanib ketish kerak. Ana o'shanda hech kim svetoforda turib qolmaydi. To'g'riga ketadigan to'g'riga ketadi. Ayrim odamlar aytishi mumkin-da, mana siz hozir o'nga deyapsiz, lekin yo'lni hammaga yo'l berib turib, o'nga burilish mumkin degan yo'l qoidasi belgisi turibdi-ku, yo'lga burilib ketaversa bo'ladi-ku degan fikrlar ham yuritilishi mumkin. Lekin men shunday deyman, qarang. O'zi yo'l ikki qator bo'lsa, bittasi chapga ketmoqchi, bittasi to'g'riga ketmoqchi. Demak, u hammaga yo'l berishni bu yerda umuman imkoni yo'q. Sababi o'zi ikki qatorda kelyapti, mashina qatnovi ko'p. Shuning uchun mashinalarni ham inobatga olib qo'yish kerak. Ayrim fikrlarimiz bilan
bu belgi bor ekan, u narsani bu yerda keragi yo'q deydigan fikrlar uchun men bu bo'yicha tushuntirish berib o'tyapman. Agar bu yerda hali yuqorida aytganimdek 3 qator bo'lganda edi, unda bu belgidan biz foydalansak, bu to'g'ri o'zini samarasini berardi. Lekin hozir mana ko'ryapmiz, mashinalar turib qolyapti. Sababi bittasi chapga ketmoqchi, bittasi to'g'riga ketmoqchi. Demak, o'ngga ketishi bu yerda umuman iloji yo'q. Shuning uchun ham bu yerda mana shunaqa qo'shimcha agar bu yoqdan yo'l qilinadigan bo'lsa, qo'shimcha kelib, mana u bemalol shunda demak, bu yerdagi tirbandlikni oldini olamiz. Mana xuddi shunday yo'lni u yoq tarafiga o'tamiz, u yoqda ham xuddi shu ahvol. Endi qarang, kimdir chapga qayriladi, kimdir to'g'riga ketadi, kimdir o'ngga ketadi. Lekin to'g'riga ketadigan mashina ham mana hammaga yo'l berib o'ngga burilish mumkin. Lekin ko'ryapmizki, u yoqdagi mashinalarning qatnovi ko'p. Shuning uchun u mashinalarga xalaqit bermaslik uchun mana shu yerda ham xuddi shunaqa narsani yaratsa bo'ladi mana. Yo'lga sekin ulanib ketsa bo'ladi. A yo'lni endi u tarafini ko'ramiz, u tarafida ham xuddi shunaqa holat. Mana bu yoqdan qaraydigan bo'lsak, bu yoqda ham xuddi shunaqa holat. Chunki yo'llarimiz tormi? Yo'llar tor bo'lgandan keyin biz buni yechimini qilishimiz kerak. Bilaman, hammangizning ishingiz ko'p, bizning ham ishimiz ko'p. Lekin bu endi mendan sizga taklif. Agar inobatga oladigan bo'lsangiz, men o'ylaymanki, bu haydovchilarga ham qulay bo'ladi, hamda mana shu yo'ldagi biz tirbandlikni oldini olamiz. Imkoniyatimiz bor. Rivojlanib boryapmiz ekanki, biz mashinalarni baribir kundan-kunga ko'payganini ko'ramiz. Qatnov ham shunga yarasha oshib boraveradi. Shuning uchun bu yo'lni kengaytirish bizda imkoni yo'q bo'ladigan bo'lsa, buni yechimi faqatgina o'sha yo'lda qo'shimcha qilib, yo'lga ulanib ketadigan qo'shimcha yo'llarni qilish bo'ladi. Men o'ylaymanki, bu taklifim hech kimga bir nomaqbul kelmaydi. Bu ma'qul taklif deb o'ylayman, sababi bu yo'lni kengaytirish imkoni bo'lmagandan keyin buni yechimi faqatgina o'sha yo'lni chekkasidagi foydalanmasdan turgan yo'llarimizda biz qo'shimcha yo'llar orqali o'sha qatnovlarga ulanib ketadigan holat qilsak bo'ladi. Mana holatni o'zingiz ko'rib baho berishingiz mumkin. Mana ikki qator yo'l kelyapti. Mana mashinalar qarang. Chapga qayrilyapti mashina. Oldida qancha mashinani o'tkazish kerak u? Hozir agar mana bu yerlar keng bo'ladigan bo'lganda, uni oldidan kelayotgan mashina bunga xalaqit qilmagan bo'lardi va bu yerda tirbandlik ham bo'lmagan bo'lardi. Mana shu narsaga e'tibor qaratishingizni iltimos qilaman. Bu ko'chani mana tushungan bo'lsangiz, ana man servis bu yoqda, bu yoqda mana Qamish Gamburg deyaptimi? Katta mana ko'p qavatli uy qurilgan. Mana shu chorraqa mana. Chorraqaning yechimini men sizga aytdim, bu qo'limizda buni yechimini qilsak bo'ladi. Bu tirbandlikni biz oldini olamiz. Chunki yo'l tor. E'tiboringiz uchun rahmat. Mana shu narsani inobatga olsangiz, o'ylaymanki, bu kelgusida ham haydovchilarning vaqtini tejaydi, hamda mana shu tirbandliklarni oldini oladi.